Men şunu iltimas kılaman, bunların cinayet cevapkarlığı tartışını. Bu kız tuhmat kılmaydı, bu kişi bile ben yüzleşkenimde, menge meylesi hanada aydı ki, menge seninle tuhmat kılış yapsan dedi. Biz tuhmat kılıp Karaçalga kızımızı erge veremdik, bu sağlam olmasa. Ve nihayet, ve nihayet, mene, aziz yurttaşlar, siz bilen biz, çünkü benim elbette. Kütgen video ve nihayet mene aynaya cihanda da halese kördü. Yani, Nagiran kızını zorlayan kim? Qanday odam? Bu savol menga menimcha juda ham ko'p son sanog'i yetib olmayman, mingdan oshiq bo'lsa kerak. Instagramdan lishni keldi, Telegram kanaldan, kommentariyada. Juda ko'pchilik buni kutdi, bu narsani so'radi. Mana sizlar uchun original video, hozir albatta davomida ko'rib bilib olasizlar. Undan oldin aziz vatandoshlar, bu video keyinroq tarqasin yoki savob ish qiling. İltimos deb like so'ramayman ochiqchasi. Kimda-kim bu videoga like bosqisi kelsa, bemalol pajarasida bossin. Bosqisi kelmasa, bemalol bosmasin. Lekin men like bosganlarga minnatdorchiligimni bildirib o'taman. Alloh rozi bo'lsa, kattakon rahmat. Videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiev va doim haqiqatni olib chiqqan kanal Max Madiev kanali. Aziz yurtdoshlar, bu kanalga obuna bo'lishingizni so'rayman. Iltimos, obuna bo'lib qo'yinglar. Juda ham orqada qolib ketdi eski kanal bo'lishiga qaramasdan. Qo'llab-quvvatlab olinglar, iltimos, Alloh rozi bo'lsin. Demak, qisqacha tavsiyaviy reklama rolik bor. O'shandan keyin bemalol mavzuga o'tamiz, marhamat. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Agar siz Turkiyada bo'lsangiz, Turkiyadan Toshkent, Kiyev, Minsk va boshqa dunyoning istalgan davlatiga chiptalarni bizdan xarid qilishingiz mumkin. Istanbul Toshkent yo'nalishi bo'yicha chiptalar narxi tushgan, hozir 295 dollardan boshlanadi. Xarid qilishga shoshiling, Easy Booking sizga bunda yordam beradi. Mavzu shuki, nogiron qizni so'rlagan kim? Hozir menda video rolik bor, juda ham qisqa, lekin aynan o'sha video orqali ko'rib bilib olasizlar. Undan oldin shu narsani aytib o'tib ketishim kerakki, 3 marta video chiqardim nogiron qizi haqida, o'sha intervyu so'z 3 xil bo'ldi. 3-ovini ham sizlarga taqdim etdim. Ko'rgan bor, albatta ko'rmagan bor. Faqat har birta videomda aniq zo'rlagan bu yoki aniq zo'rlangan deb gapirmadim. Sababi men doim shu narsani, mana уже sekin-sekin obunachilar ham bilyapti, o'zimga ham hatto shu narsani aytishyapti. Bitta narsani ushlab olmayman. Sababi ikkinchi tarafni ham eshitish kerak, ikkinchi tarafni ham o'rganish kerak. Har doim bir taraf gapirsa, u haq degani emas, bilasizlar. O'shaning uchun oshiqcha pashadan filiyasagim kelmadi, oshiqcha gapirmadim. Faqat ular gapirdi. Hozir ham unaqa gapirmayman. Yurist TV degan kanal bor. Endi yangi ochilgan kanallardan biri. O'sha kanal olib chiqqan, endi parki polni qismini olib chiqadi intervyuda. Endi hozir bu narsani ochiq oydi bir ko'ringlar o'zingizlar. Undan keyin fikrlaringizni yozinglar. Sizlarning fikrlaringizni siyosat odamidan to san'atkorgacha o'qib boradi. O'shaning uchun oynay jahon kommentariya mardu maydon. Bemalol fikrlaringizni bildirib o'tinglar. Qanaqa muammolar bo'lsa, shuni yozinglar fikrlar. Hozir birgalikda o'sha odamni tomosha qilamiz. 65 yoshli odam hojagani. Undan keyin sizlarga yana o'sha nogiron qizni ham videolarni taqdim etaman, marhamat. Ochiqchasini aytganda, Babi Hojaka ham aytyaptiki, sal o'zini bosib olgan inson ekan, men qilmadim. Endi men hozir bu videoda Hojaka aniq qilmadi yoki Hojaka 100% qildi deya olmayman. Bu arada tergov ishlari ketyapti. Ekspertiza ishlari davom etmoqda. Xudo xolasa bu aniq bo'ladi. O'sha odam, o'sha odam emasmi? Endi bitta inson chap unaqa gapni chiqib videoga gapirish o'zi oson emas agar bo'lmagan bo'lsa deb o'ylaymiz. Lekin bir tarafdan jab bo'kitir ana bilaman, agar zo'rlagan bo'lsa ham juda ham bo'kitirilib bu narsa oynay jahonga chiqdi. Men chunki o'zim bu sohada 3 yildan oshdi, 3-chi adashmasam 4-chi yilim, ya'ni уже bilib bo'lganman. O'shaning uchun hozircha bir narsa xulosa chiqarmay turamiz. No fikrlaringizni yozib qoldiring. Sizlarning fikrlaringizni o'qib, unga qarab ishlayapmiz. Hozir yana bitta video rolik bor. O'sha boshida yana bir rolik, o'sha nogiron qizni ko'pchilik tanimasa kerak, bilmasa kerak. O'sha videodan bir parcha taqdim etaman. Prosta sizlar fikrlaringizni solishtiringlar. Ya'ni bu video bilan u videoni bir-biriga taqqoslay degan maqsadda sizlarga ko'rsatib o'taman, marhamat. Bilar Anaxonni uyi. Mana mana shu derazadan ham tushib, nechta shuvishni qitdi ayt qizim. Mendan ham bir tushib olibdi, bir adyomni chiqim yo'qmi, kelmadi ham bir qilib qo'yaydi. Shu yerda ham ko'kraklar nima qilib, baxtli bo'lsam qizga xotini qarab turdi ekan. Shu yerda ham hamisha yotmasgan. Yotibdi ayvonda deb turatdi. Aytma, baxtli bo'lsa eri tega olmaysan, ke tug'ish taraddi qiladi. Mishitdan ham tushib chiqibdi. Qaynatam buni bekitib qo'ysa, ishdan ketsam, ochib yuboribdi u kishi.
Bolalar bemalol o'ynasin deb menga bahona topib qo'ydi. Hozir bitta mana qo'shnini uyi ko'rinib turar ekanda bemalol o'tib bor ekan mana sizlarni derazalar. Ya'ni mana shu qo'shni tomonga qaragan. Qo'shni tomonga qarab kirib ketganimni bilmasdim. Mana bu mana shu qo'shnini uyi ekan. Tushunarli. Shu derazadan ham tushgan ekanda. Bu jiyanimga bu ko'rsatgan ishlari vahshiylik, vahshiy deb bilaman men bu odamlarni. Vahshiy er-xotinning ishi bu ayol hattoki qilgan ishlarini menga jiyanim bu gaplarni aytganda men vahshiy deb bildim bularni. Bunday odam dunyoda yashashga noloyiq. Men shuni iltimos qilaman bularni jinoiy javobgarlikka tortishini. Bu qiz tuhmat qilmaydi. U kishi bilan men yuzlashganimda menga milisi xonada aytdiki, menga senlar tuhmat qilishyapsan dedi. Biz tuhmat qilib qara cholga qizimizni erga beramdik. Bu sog'lom bo'lmasa, buni qanday biz o'zimiz bilamiz buni bu qizni qanday kasalligini. Biz cholga erga beramdik. Nimaga biz unga tuhmat qilamiz? Bu ko'cha qizi emas, ko'cha qizi debdi. Bu gaplar uchun ham javob berishini talab qilaman men. Bular u har bir chiqargan gaplariga ko'chada gap tarqatib yurishibdi. Shu gaplariga ham javob berishsin. Men bo'ydoq bo'lsam-ki, bunga tuhmat qilib, cholga erga berib tuhmat qilaman deb ichjahondim men. Shunday qilib nimadan chiqib ketmoqchi-da bu? Vaziyatdan chiqib ketmoqchi. Shuni foydalanmoqchi bular. Bu videolardan keyin albatta siz ham o'zingiz fikringizni oqilona, kengroq, tushunarli qilib yozishingizni iltimos qilaman. Mana mard maydon, siz qanday fikrdasiz? Ochiqchasi men o'sha hozir ikkilanib qoldim, to'g'risi. Faqat zo'rlagan duh, bular o'zidan o'zi chiqmaydi, lekin baribir ham 100% shu narsani aniq aytaman, ko'pirtilib chiqqan. Ya'ni o'sha yig'ilashdi, boshqa bo'ldi, ozgina qo'shib ham gapirishgan. Men bu narsani juda yaxshi bilaman. Psixologiya taraflama, mimika taraflama buni tushundim. No, zo'rlamadi deyolmayman. O'shaning uchun albatta xulosani kutamiz. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev bo'ldi. Kelgusi videolar orqali ko'rishguncha xayr deb qolaman. Ha, bu orada kommentariyani birinchisida turgan silka, o'sha uzun yozuv, bu meni Telegram kanalimi silkasi. O'sha kanalga o'tib obuna bo'lishingizni tavsiya qilaman, chunki sizlar uchun ochildi. Obuna bo'lganlar bor i norozi emas. Hammasi yaxshi. Chotki motki lohki. Aziz vatandoshlar, kelgusi videolar orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Rahmat. Thank you.